Ko'mir opa, eski sovchi bilan zamonaviy sovchi nima farqi bor? Shahzoda, bilasanmi, aslida katta farqi bor. Ilgari sovchilik asosan qarindosh urug'lar, yaqinlar, qo'ni qo'shnilar orqali amalga oshirilgan va ular uchun yaxshi qiz, bu yaxshi qiz, bu yaxshi oilani farzandi, bu yaxshi yigit degan so'zlarni o'zigina kifoya bo'lgan. Hozirgi kunda esa bu judayam keng qamrovli ishni o'zini ichiga olyapti. Nafaqat yaxshi qiz yoki yaxshi yigitni o'zi bo'lishligi bu yetarli emasligini vaqt ko'rsatdi. Bu yerda tarbiya, qadriyatlar judayam katta ahamiyatga ega bo'ladi. Biza mana shu juftliklarni moslashda ko'prik vositasini bajaramiz. Tushundim. Ko'mir opa, hozirgi ijtimoiy tarmoqlar, internet rivojlangan zamonda rasm, videolar tarqab ketyapti. Zamonaviy sovchilarga ishonsa bo'ladimi? Albatta ishonsa bo'ladi. Bizada maxfiylik birinchi navbatda turadi. Zamonaviy sovchilar nikoh vakilligiga murojaat qilganlarni har birlarini to'g'rilaridagi ma'lumotlar bizada maxfiy saqlanadi, hech qayerga chiqib ketmaydi, internetda, Telegram guruhlarda tarqatilishi oldi olinadi va biz har bir mijoz bilan alohida alohida suhbat o'tkazgan holda ishlaymiz. Yana shuni ta'kidlab o'tamanki, bizada yigitlarni raqamlari ham, qizlarni telefon raqamlari ham hech kimga tarqatilmaydi. Bizada faqat onalar bilan asosan ishlanadi va qizlarni telefon raqamlari so'rab kelingan yigitlarning onalarigagina beriladi va bu raqam u onalardan ham iltimos qilinadiki, hech qayerga tarqatilmasligi va bu aynan qiz bolaning xonadoniga sovchi bo'lib borishni ta'minlaydi.